Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari tasodifan davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum aziz muxlis, g'azodagi vahshiylik uchun aybdorlar xuddi Srebrenitsadagi singari sudga tortiladi. Bu haqida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an ma'lum qildi. Turkiya rahbari Srebrenitsadagi genotsid insoniyat tarixida qora dog' bo'lib qolganini ta'kidlab, qurbonlarning oila a'zolari va butun Bosniya xalqiga hamdardlik bildirdi. Erdo'g'an o'z hayoti Bosniya va Gertsovina ozodligiga bag'ishlangan davlat arbobi Aliya so'zlaridan iqtibos keltirdi. Nima qilsangiz ham genotsidni unutmang, chunki unutilgan genotsid yana takrorlanmoqda. Bugun G'azo sektor va bosib olingan hududlardagi Falastin xalqi 29 yil avval Srebrenitsada sodir bo'lgan vahshiyliklarga duchor bo'lmoqda, deydi Erdo'g'an. Uning aytishicha, xalqaro institut va tashkilotlar bundan 29 yil avval bo'lgani kabi 40 mingga yaqin begunoh inson, jumladan 16 ming bola o'ldirilganini shunchaki kuzatmoqda. Eslatib o'tamiz, 10 yil kun Erdo'g'an Vashingtonda Germaniya kansleri Olaf Scholz bilan uchrashib, G'azodagi vaziyatni muhokama qildi.